Bu adabiyot abadiyatiga haykal qo'yilgan maskan. Atoqli shoir ijodkorlarning asarlari orqali inson ongi shuriga ma'nan va ruhan yashayotganligi hamda ma'naviy merosiga o'rnatilgan bunyodkorlik ramzi. Endi bu hudud nafaqat zamonamiz qalamkashlari, balki poytaxtimizdagi oliy ta'lim dargohlaridagi yoshlarning adabiyot darslariga ham mazmun ham estetik tarbiyani singdirishda ahamiyatlidir. Ko'ngil mulkiga aylangan asarlari, publitsistik maqolalari bilan millatni uyg'oqlikka chorlovchi cho'lpon haykal atrofida ham ana shunday ma'naviyat darslari ichki ishlar vazirligi akademiyasi kursantlari ishtirokida tashkil etildi. Ma'ruza davomida Abdulhamid Sulaymon o'g'li cho'lpon haqiqatining badiy aksiga aylangan asarlar tilga olindi. Mazkur tabiat qo'ynida uning qalb kechinmalari ifoda etilgan she'rlari, hurlik jarangidan sado bergan satrlari yod etildi. Nafaqat erk kuychisi, xalq farzandi bo'lganligi uni o'z she'rlari, asarlarida ham o'z tasdig'ini topgan. Uni ko'ngil she'rida shunday jumlalar keltiriladi. Ko'ngil, sen munchalar nega kichanlar birla do'stlashding? Na faryoding, na doding bor. Nechun sen muncha sutlashding? Qayd etish o'rinli, cho'lpon haykali o'rnatilgan mazkur hudud Ichki ishlar vazirligi akademiyasi uchun biriktirilgan. Kelajakda biz bevosita o'zimizni shaxsiy tarkibimiz bilan, kursantlar bilan cho'lpon asarlaridan o'rgangan holda, anglagan holda sahna ko'rinishlari, ko'rik tanlovlar, viktorinalar o'tkazishlarni rejalashtirganmiz. Albatta, bu Ichki ishlar vazirligi akademiyasida kurslar aro amalga oshirilishi rejalashtirilgan. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, mazkur maskanda kursantlar uchun cho'lpon dramaturgiyasidagi nazariy ma'lumotlar jamlangan didaktik uslubdagi ochiq darslar davom ettirilishi rejalashtirilgan.